Tarix ibrat oynasi. U o'z bag'rida ne-ne daholarni o'stirgan va dunyoga tanitgan. Ayniqsa millat va mamlakat taqdirida chuqur iz qoldirgan insonlar o'tmishiga nazar solsak, ularning hayot yo'llari tarix zarvaraqlariga oltin harflar bilan bitilganiga guvoh bo'lamiz. Aziz zamondosh, bugun biz moziga qaytib ish ko'rishni xayrli deb bildik. Va o'zbek adabiyotining ulkan namoyandasi, millatparvar adib Abdulla Qodiriy yashagan va ijod qilgan uy tomon yo'l oldik. Abdulla Qodiriydik, buyuk adibning bolaligimizdan taniganmiz. Xudo rahmat qilsin Habibulla akani. Go'yo Abdulla Qodiriyni simosi davom etgan farzand edi, o'g'il edi. Gap so'zlari bo'yi bo'ladigan gapni aytish, bir bilimga tashnalik, to'g'rilik, halollik yaqqol sezilib turardi. Biz yosh bo'lganmiz, ko'p gaplashishga tortinardik, lekin kuzatardik Habibulla Qodiriyni. Habibulla Qodiriy bilan odamlar hushyor bo'lib gaplashardi, hushyor bo'lib suhbatlashardi. Nima uchun? Qodiriyni farzandi bo'lgan uchun. Albatta, Habibulla Qodiriy katta bir ziyoli inson, fidoi inson bo'lgani uchun, to'g'ri so'z inson bo'lgani uchun ham va haq yo'lida xizmat qilib, hayotini haq yo'liga bag'ishlagani uchun ham odamlar hushyor bo'lib, hurmat qilib, e'zoz bilan, hurmat bilan muomalada bo'lishardi. Mani tasavvurimda Habibulla Qodiriy, mana Xondamir Qodiriy, Abdulla Qodiriyni suratini qolaversa siyratini davomchilaridir. Abdulla Qodiriy haqida so'z ketganda beixtiyor romanchiligimiz asoschisini ko'z oldimizga keltirar ekanmiz, uning shaxsi haqida o'ylab qolamiz. Chunki asarlari adabiyotimiz va umuman madaniyatimiz mulkiga aylanib ulgurgan adib qanday inson edi degan savol hammamizni qiziqtirishi tabiiy. Xo'sh, adib qanday inson edi? Uning avlodlari qanday xotirlaydi? Buvamizni akalari bo'lgan, bitta ukalari bo'lgan. Akalari ismi shu Rahimberdi buva. O'sha mashhur diktorimiz bor, suxandonimiz Mirzo Rahimov. Shu kishining otalari Mirzo Rahimov otalari Rahimberdi buva. Yana ukalari bo'lgan Qudratilla buva. Bular hammaligi yonma-yon yashashgan ilgari. Hozir ham yashashadi ular. Shu ular 3 ta o'g'il qiz bo'lgan, lekin Rahimberdi buva Abdulla buvadan 15 yosh katta bo'lgan. O'sha otam haqida kitobda yozilgan. Rahimberdi buvadan keyin 12 farzand qazo qiladi. Nagadir turmaydi bu. Mana shu 12 ta farzanddan keyin mana shu Abdulla buva tug'iladi. Undan keyin 1 yil o'tib Qudratilla buva tug'iladi. 2 yil o'tib tug'iladi. Mana shu 3 ta farzand qolgan ulardan. Ularni hammasi bola chaqali, navarali, ular mana yashashadi hozir hayot ular hammaligi. Shu xonadonda tug'ilganman. Hozir muzey bo'ldi shu xonadon. Asosan o'zimni eslashim mana 94-yilda shu buvamizni buva deb gapiramiz. Buvamizni 100 yilliklari bo'lgan. O'sha 100 yilliklarni eslayman men. Tadbir o'tkazilganda, o'sha tadbirda bo'lgan voqealarni eslayman. Abdulla Qodiriy bog'i, o'sha bog'da tadbir o'tkazilgan asosiy xotiralarim shundan boshlanadi. Bu uyga juda ko'p mehmonlar tashrif buyurishardi, viloyatlardan, chetdan kelishardi. Shu voqealarni yaxshi eslayman. Keyin ammalarimiz, ya'ni Abdulla Qodiriyning qizlarini ko'rganman. 2-3 ta farzandlarini ko'rganman, dodamlarni ko'rganman, Habibulla Qodiriyni ularni unaqa yaxshi eslamayman. 89-yil vafot etgan bo'lsalar, yosh bola bo'lganman. Shuni chiqib intervyu berishardi, shu voqealarni yaxshi eslayman. Umuman shu katta hovlida shu mehmonlarning ruhida, adabiyot ruhida tarbiya topganmiz, katta bo'lganmiz. Oilamiz Abdulla Qodiriyning 5 ta farzandlari bo'lgan. Habibulla o'g'illaridan Masud Qodiriy, Adiba, Anisa, Nazifa 3 ta qiz farzandlari bo'lgan. Ular farzandlari hammasi o'tib ketishdi. Asosan hozir nabiralar bor. Xondamir Qodiriy, men Xondamir Qodiriyning o'g'illari Marhan Qodiriy bo'lgan. Oilada 3 ta farzandimiz, akam Tozil Malik Qodiriy bank xodimlari, moliya institutini tamomlaganlar.
o'zim ham shu moliy institutni tamomladim. Iqtisodchi bo'lib ishlayman hozirgi kunda. Singlim Nozima Qodiriy farmatsevtika institutini tugatdi. Shu farmatsevtika sohasi bo'yicha hozir faoliyat yuritadi. Bizda abiralar ichida adabiyot yo'nalishiga yaqin ketgani deyarli yo'q. Bizning yoshligimiz asosan 90-91 yillarga to'g'ri kelgan. Mustaqillik o'tish payti, boshqa payti bizning oilamiz umuman ko'pchilikning oilasi shu iqtisodiyot yo'nalishiga bizni yo'naltirishgan. Adamlar o'zlari ko'p ilmiy ishlar yozarlar, ilmiy adabiyot, adabiy asarlar chiqaradilar. Bundan tashqari katta amakim Sherxon Qodiriy ham shu yo'nalishda ketganlar, ularning ham juda ko'p asarlari bor. Abdulla Qodiriy yashagan hovli o'sha zamonni eslatib turuvchi yozgi va qishki ayvonli uy. Bu uyda adib yaratgan muhit avlodlari tomonidan hozirgi kungacha asrab avaylab kelinmoqda. Uy hozirda muzeyga aylantirilgan va bu yerda hali hanuz Qodiriyning buyumlari asl holicha saqlab kelinayotgani bu maskanga tashrif buyurgan har bir mehmonga o'zgacha bir zavq bag'ishlaydi. Kelganlarning ko'pchiligi bu narsaga men hayron bo'laman. Menimcha bu tabiiy narsa bo'lsa kerak. Tomoshabinlar, tashrif buyuruvchilar so'raydiki, shu uy o'sha davrda shuna qurilganmi deb so'rashadi. Birinchidan shuni saqlanganiga hayron bo'lishadi. Ikkinchidan bunaqa uslubni ko'rishmaganmi deymanda hali odamlarimiz. Hatto o'zbekistonliklar emas, boshqa yerdan kelganlar ham shunaqa so'rashadi. Shunaqa arxitektura bo'lganmi o'sha paytda debdi. Shunaqa savollar berishadi. Albatta bu mana 1928-yilda qurilgan bu hovli, mana shu Abdulla Qodiriyning qurgan shifoni, shifon deb shu bir davrda mashhur chiqqan. Mashhur nomi chiqqan. Endi keyingi paytda bu unutildi. Lekin shu bilan birga Abdulla Qodiriyning bog'i degan nom ham o'sha paytda chiqqan shu. Mana shu narigi uy bilan ichkari tashqari ichkari hovli, tashqari hovli, shifon tashqari hovli mana shunaqa qurilgan. O'sha paytda o'zi shunaqa qurilgan. Lekin hozirgi zamon odamlari uchun bu narsa juda ham qiziqarli. Lekin mana bu uylar 28-yilda qurilgan bo'lsa qanday bo'lsa shuni saqlab turilibdi. Hech bir o'zgartirish kiritmadik unga. Faqat mana bu yer eshik romlari o'zgargan bo'lsa, ichkari hovlini, ichkari uyini hech narsa tegilmagan. O'sha eshik romlari, shifti, poli, derazalar qanday bo'lsa tashqi ko'rinishlari shunda saqlanib qolingan. Bu yerni ko'rinishi ham shunday. O'sha paytda bunga o'xshagan imoratlar bo'lgan 20-yillarda, 30-yillarda. Lekin bu o'ziga xos joy bo'lgan. O'ziga xos, haqiqatda Qodiriyni o'zini didiga mos, o'zini fikriga mos qilib qurgan o'zi. Eshitishimizcha, yozilishicha, odamlarni xotirlashlaricha o'zlari shu loyihalarni o'zlari chizib bergan ekanlar ustalarga. Shu ustalarning yordami bilan shu narsalar qurilgan. Shu imoratlar. Nahotki shu narsalar saqlab qolingan, haqiqatda saqlab qoldik. Hatto shunaqa odamlar ham gapirishdi. Shu narsalarni, eski narsalarni ushlab turgandan ko'ra biz boshqatdan qurmaysizlarmi, zamonaviy qilib degan odamlar ham gapirdi shu gapni. Bu yer ijodxonalar o'zlarini. O'zlari uchun ataylab shu joyni qurganlar. Qishda pastda o'tirilgan mana shu joyda, tepada yozda o'tirilgan. U davrda bu atroflarda imorat bo'lmagan, odamlar yashamagan 28-30-yildan ortiq urushgacha ham yashamagan bu yerda odam. Bu yerlar hammasi odamlarning bog'i bo'lgan. Bu ichkari hovli. Mana shu yerda oilasi bilan yashagan u kishi buvamiz. Shu yerda yashaganlar, mana bu yerda uy o'sha davrda 28-29-yillarda qanday qurilgan bo'lsa, shunda saqlanib turibdi. Bu yerdagi mana shiplari, mana pollari, eshik romlari qanday saqlangan bo'lsa, xuddi shuni turibdi. Qurilgan bo'lsa, xuddi shuni saqlagan bo'lsa, hech qanaqa bir o'zgartirish kiritmadik. Mana bu yerda o'sha buvamizni temir sandiqlari, arxiv. Bu to'g'risida ancha-muncha gap bo'lgan. Shu arxivlari bu mana shu sandiqda saqlangan. Lekin saqlangan lekin o'sha 37-yilda kelganda, bu kishini olib ketgani kelganda
mana shu sandiqda turgan narsalar ana shu yerdan sandiqdan olib chiqib ketilgan. Ya'ni musodara qilingan shu narsalar hammasi. Yana mana bu yerda rahbar buvini sandiqlari, kelinlik sandiqlari mana. Mana bu ham shu kelinlik paytda saqlangan. Kelgan mana shu saqlab qo'yganmiz buni ham. Mana bu yerda shu paytdagi kursilari sandu sandalli mana bu gardish mana xitoylaganlari mana tokchalarda xitoy idishlarni saqlaganmiz shu buvadan qolgan idishlar hammasi bular nagadir u kishi xitoyni shu haqiqatda san'atkorona ishlangan shu chin idishlar ana shularni uyga bir buyum qilib olib kelganlar sotib olib kelgan ekanlar bularni saqlaganmiz shularni mana bu yerdagi idishlar mana mana bitta kosalar bor mana. Mana bu yerda shkaf mana bu. Kiyim saqlanadigan shkaflar mana bu yerda. Mana buni sham chiroq deymiz. Chiroq poya bu. Shu paytda topilgan ekan. Shu bu ham topilgan, topgan ekanlar, shuni olib kelib qo'ygan ekanlar buni ham. Bir buyum sifatida. Mana bu tosh oyna. Rahbar buvini kelinlikda sep qilib olgan toshonalar, buni ham saqlaganmiz. Sindirmasdan, yo'qotmasdan. Mana bullagan, nagadir bullaganni bu yerda qo'lda bu yerda mana arabcha yozuvlar bor. Bu o'sha paytda Yevropada rasm bo'lgan. Asosan buni Fransiya, Yevropalarda tutilgan mana bu. Qarang. Mana shuni nomini Oferin deyilərkən. Ruslar rusça etkəndə aferin deyişərkən ular. Mana şu oferin lampası. Mana şu yerdə asılı durğan. Xuda qalası bunu asmaqçı biz, joyə qoymaqçı biz. Bu juda ham qimmatli narsa, noyob narsa bu. Mana şu uyda 1937-ci il 31-ci dekabr günü mana şu uydan o kişini alıb çıxıb getişkən. Afsuski bir yomon bir xotira bilan eslab qoyamız şu narsanı. Lekin u kishida o'zlari chiqib ketsa ham mana shu uy qoldi u kishidan. Mana bu yerda u kishining suratlari mana bu surat ayollarning surati. Mana bu surat ham lekin ko'rinishdan qodirga o'xshaydi, lekin bu o'sha davrdagi suratni retush qilingan, sovet davrida. Bu 50-yinchi yilmi, 60-yinchi yillarda qilingan surat bu. Retush qilingan bu. Lekin sal o'z asli xususiyatini yo'qotgan. Lekin o'xshab ketadi-yu, lekin aslida o'zi buni hammasi bo'ladi. Xudo xolasi uni asl suratlarini qo'yamiz. Bu eshikdan keyingi uy bor, bir kichkinagina mo'jaz uy. Bu o'sha xabarimiz bor, eshitganmiz. Josiyat buvini uylari. Onalarining uyi bo'lgan bu. Bu yerdan bir kichkinagina eshikchi bo'lgan, xabar olish uchun chiqib xabar olish imkoni bo'lgan. Nariyodan ham kiradigan eshik bor o'zi. Mana shu yerda onalari yashagan ekan u kishini. Bu xona kichikroq, kichkinagina bu xona. Mo'jazgina. Shu buva Josiyat buvining uylari. Mana bu yerda ham sandal qilgan, qilingan o'sha gardish. Mana buvadan qolgan bir tumba bor, mana shuni ham shu yerga qo'yib qo'yibmiz. Mana bu yerga ham bir shu buvani, buvini o'sha davrga xos bo'lgan narsalarni jihozlaganmiz. Avvalambor mana sandal qilingan. Mana bu yerda gilamlar yozib, qurod gilamlarni osib mana bu yerga qo'yganmiz. Palaylar, tepalar mana toqidan qilingan shiblari shuna qo'yilib. Mana bir shu davr bir shkaflar bor mana jihozlaganmiz. Bu yerda mana shu mana bu eshikdan kirib onalardan xabar olib turgan ekanlar. Mana shu uyda biz tug'ildik. Shu yerda o'sdik. Mana shu uyda yugurib katta bo'ldik mana. Shu kichkinagina uyda tug'ilganmiz biz. Shu yerda yashadik. Narigi uyda katta bo'ldik mana, katta uyda. Mana shu gilam ham buvadan qolgan gilam. Buni ham biz asrab mana shu devorga qo'yib qo'ydik. Endi bu shu paytda katta bo'lgan, lekin tutilib-tutilib shunaqa holatga kelib qo'ygan uchun biz devorga osib qo'ydik mana. Turkman gilam bu. Abdulla Qodiriy o'z ijodiy taqdirini matbuot bilan bog'ladi. Yuzlab publitsistik maqolalar, hajviy asarlar yozdi. Kalvak Maxsumning xotira daftaridan Toshpo'lat Tajang nima deydi kabi hajviy asarlari bilan adib kulgusi
xarakter kulgusi darajasiga yetdi. Hayotni kuzatdi. Insoniylik amaliga nomuvofiq voqealarga nisbatan turli yo'sinda hajviy tanqidiy munosabatlarini bildirdi. Albatta esimizni tanib yuqori sinflarga o'ta boshlaganda eng mashhur shu o'tgan kunlarni qo'lma-qo'l qilib o'qirdik. Keyinki Mehraton Chayon, Obid Ketmon romanlar orqali mashhur bo'lgan xalq orasida Abdulla Qodiriy. Lekin men bugun büyük bir adib ekanligini albatta e'tirof etgan holda Diyarbakır deyen kitapta kirtilgen küçük eserleri, publisistik eserleri hakkında yapılmak zor. Tahminen 15-16 yıl oldu bu kitabın çıkanı. Aldın küçük eserler çıkanıydı. Rahmetli Habibullah Kadri özleri çıkar geldiler. Keyingisi Tahir Malik muharrirligi de çıktı. Abdullah Kadri'nin barcha publisistik eserleri mümkün kadar toplangan. Şunu kayta kayta okudum. Katta adiblik, katta romanlarni yozgan nima olib borgan. Qissalar yozgan, hikoyalar yozgan, she'rlar yozgan, sahna asarlari yozgan. Juda serqirra ijodkor bo'lgan Abdulla Qodiriy. Shu yosh muxbir sifatida matbuotga kirib kelgan paytlarida she'r yozgan. Tanqidiy she'rlar, hajviy she'rlar yozgan. Behbudiyga ergashib sahna asarlari yozgan va hikoyalar yoza boshlagan. Va uni Abdulla Qodiriyning publitsistik ijodi 1923 yil Mushtum tashkil bo'lish bilan chambarchas bog'liq. Mushtumni asoschisi sifatida, muallifi sifatida juda mashhur bo'lgan. Xalq Jilqinboyni maqolasi chiqqanmikin deb jurnalni paylashgan. Buni qarangki, har kim o'qish imkoniyati yo'q, savod oz bo'lgan, mushtumni yangi chiqqan sonlarini masjidlarga, bozor, mana shu Chorsu bozorini gavjum joylariga devorga ilib qo'yib, bir odam o'qigan, boshqalar eshitgan. Ko'ryapsizmi? Jilqinboyga Abdulla Qodiriyga bo'lgan ishqibozchilik, muxlislik o'sha maqolalardan boshlangan. Bugungi yorug' va qutlug' kunlar mamlakatimizda yozuvchining xotirasiga ko'rsatilayotgan ehtirom Qodiriyning hamon adabiyot ixlosmandlarining qalbida tirik ekanligini yana bir bor tasdiqlamoqda. Xalqimizning tabiati, o'zligini g'oyat yuksak badiiy mahorat bilan tasvirlash adibning ijodida ustuvor o'rin egallaydi. Shu bois uning asarlarini, ayniqsa O'tgan kunlar romanini o'qigan har bir kitobxon ko'nglida o'zbek xalqiga nisbatan o'zgacha bir faxr paydo bo'ladi. Bu uyda shunaqa odat bo'lgan, bizda ham bo'lgan shu narsa, hamma ertalab choyi birga o'tirishardi. Bola chaqada hammasi ota-onalar birga ichardik. O'sha paytda ham shunaqa odat bo'lgan. Onalar o'tirgan, o'sha Josiyat buvi ham choy ich, ertalab choyda keyin rahbar buvi yetgan ekanlar Josiyat buvi. Abdullani chaqirdingmi degan ekanlar. Chunki chaqirmaysanmi, chiqmaydimmi? Keyin kirib chiqibdilar xonalariga. O'tgan kunlar aytgandek bu besh og'ochda yozilgan. Besh og'ochdagi hovlida yozilgan, bu yerda emas. O'tgan kunlar Mehratoncha besh og'ochdagi shahar hovlida yozilgan. Keyin kiribdilar rahbar buvi kirib, birpasda qaytib chiqdilar. Ha, chaqirmadingmi nima kimyot Abdullasi? Ya o'g'lingiz yig'lab o'tiribdi. Ya Josiyat bu hayron bo'la, dik ketib o'rnlarini turtiladi, kirtdilar uylariga. U Josiyat buvini ketdi, otam ham kirganlar. Endi bolaga ham qiziqdi, o'sha paytda 4 yosh, 5 yosh bo'lganlar. Otam ham ergashib kirganlar. Ya ota bolani otasi yig'lab o'tirsa qanday? Shu bola otam ham kirganlar birga. Keyin kirsalar otalari yig'lab o'tirgan ekan, yig'lab yozayotgan ekanlar. Ham yig'larkan, ham yozarkan u kishi. Otalar yozib o'tirgan ekan. Keyin Josiyat bu qarab turibdilar-da, indamabdilar. Gapirmabdilar-da, qaytib chiqib ketdilar.
bunu yazıcı biladi. Şu hayatı yaşayan adam biladi. Şu vakiliydi, ana şu ruhiyatı yaşayan adam biladi. Qolgan adam tushunmaydi. Yig'lamasdan o'qigan odam shu voqealarni. U o'zbek emas u. Dodamiz Habibulla Qodiriyni azgina eslayman men. Asosan ularni eslashim yo'llarda albatta kitob bo'lardi, choyni peli turardi, qog'oz qalam turardi. To'xtovsiz yozardilar, to'xtarlar, onlardan turib yurardilar. U yoqdan bu yoqqa rahmatli buvimlarni bitta gaplari bor edi. Dodang yonidan bo'yniga qo'ng'iroq osilgan tuyg'u o'tib ketsa e'tibor bermaydi dedilar-da. Shunaqa darajada xayolga sho'ng'ib ketgan odam edilar. O'sha zamonni ruhi bilan yashardilar bu odam. Shu narsa mana odamlarga ham o'tgan. Ularni ham tabiatlari xuddi shunaqa. Men Abdulla Qodiriy buvamizni va ularning farzandlari Habibulla Qodiriyni deyarli ko'rmaganman. Habibulla Qodiriy 5 yaş bo'lganman men olamdan vafot etganlarda. Lekin umuman asar yozgan asarlaridan mana odamimizni tabiatlaridan, xarakterlaridan ular qanaqa inson bo'lganlari to'g'risida ma'lumotga egaman. Juda qattiq qo'l, oilaparvar, haqiqatgo'y inson bo'lishgan, faqat kerakli narsa to'g'risida mulohaza yurgizishgan, juda mehnatkash bo'lishgan. Beixtiyor o'ylayman. 1956 yılda aklına başlayan bu ise, şundan ki kaçı işler kılandı? Birinci nöbette, Abdullah Qodiriyni oğlu, Habibulla Qodiriyni hizmetlerini tülge alışmış gerek. Şimdi köp işler kıldı. Lekin, o şey vakti mümkün bugün dairede hatıralar yazdı, kitaplar yazdı, dedem hakkı dediğin kitaplar çıktı. Juda arzanda tanqis kitoblari edi. Tanqis xotiralari edi. Habibulla Qodiriy mumkin qadar butun vujudini sarflab ota oldidagi, otaning ruhi oldidagi vazifalarini, xizmatini o'tadi. Lekin mana endi keyingi 5-6 yil hayotimizdagi o'zgarishlarni oladigan bo'lsak, uyimizni tashkil bo'ldi. Bor yo'g'i 3 yil bo'ldi. Ben bir adep sıfatıydı, kalemkaş sıfatıydı. Muhterem Prezidentimiz Şevket Mirziyoyev'in bana şu hizmetlerini, bana şu teşebbüslerini, hamma işlerimizi en peş kadem savab işlerdi etkim kilerdi. Cüdeyem kette marifi akımiyeti bağır işlerdi etkim kilerdi. Bu kişinin utken küller hakkıdır. Abdulla Qodiriy hakkıdır. Behbudi fitrat hakkıdır etkin yapları. Uşa 20. asır başıda ötüp gitken münavvarlarımız var ki, fidayilerimiz var ki, cümleden Abdulla Qodiriyni simasını kayıt ettikler ki, cüdeyim kette, tarihi ahemiyetke yol açıp verdi, bana imkanet yarattı. Ana şu işlerini başıda, haklı ravıştı, adalattan bolar idi. Biz Habibulla Qodiriyni hizmetlerini alakıda tekilleşmemiz gerek. Bana bugün Habibulla Qodiriyni farzandı Xondamir Qodiriy şu yerga baş qosh bo'lib turibdi. Qiladigan ishlar nihoyatda ko'p. Merosi tiklash, merosi o'rganish, merosi targ'ib qilish. Otam qazo qilganlarga 34 yil bo'pti. Otam bitta shu xarakteriga, fazilatiga qoyil qolardim. Otam juda ham irodali odam edi. Bitti bana şu karakteri, bana hayratta kalardı. Kılıyorken işleri, otelerini şu yüzüge alıp çıkış için ciddi kop hareket kıldılar. Kancı cöylege vardılar, kancı cöylege müracaat kıldılar, izlendiler. Bunun özü bugün yok. Mesela kitaplarını okuyan şu otam hakkıdanı, otamdan hatıra kitabını okuyan adam biledi bunu. Kanak adam bugünlüğüne. Şu zamandaşları hatırasını topladılar. O kişinin asarlarını topladılar, arxivlardan bari koldan giyen hareket kıldılar. Ana şunu özleyen, o kişinin kanakalıgını, kanak insan bugalıgını bildirip duradı. O kişinin doğru hayatı hem insan bu megen, şurada muhtaçlığı doğru hem bugün şüphe 60. 70. yılda. Ana şunu karamazsan şu adam
Fakat ki şu irade bilen, hayran kalardım otamga, sabır bilen, tuzum bilen şu yaşadılar şey. Bu Samarkand Darvoza mahallesi bog joyla bo'lgan, shahar xalqini bog joylari bo'lgan bu joylar. O'sha paytda Qodir bovaga bilmaymiz biz, Qodir bova qayerdan olgan, bu joylarni qana qilib egasi bo'lgan, shu joylardagi mana shu joylarda jar bo'ylardagi joylar 5 gektarcha yer u kishiniki bo'lgan. Bu yerlar past baland joylar. Mana shu joylar 1926-yilda taqsimlanadi. Haligi aytib o'tganim 3ta o'g'il orasida. Mana shu past joylar Abdulla bovaga tegadi. U kishi shu joylarni obod qiladilar. Endi bu paytda hamma u davrda odamlar hammasi dehqonchilikni yaxshi bilgan. Unga ajablanadigan joy yo'q. Lekin Abdulla bova eshitishimizcha juda bog'bonlikka, bog' qilishga juda ham bir ishtahali odam bo'lgan ekanlar. Ana shu joylarni bog' holiga keltirganlar. Mana hovlining o'rtasida shipon, narigi tomonida ana yashitgan uylari, lekin atrofini paxsa devor bilan o'rab, mana shu 2 gektarga yaqin joyini paxsa devorga taqsimlangandan keyin mana shu 2 gektar joyini paxsa devor bilan o'rab, mana shu joyini bog' qilganlar. Eshitishimizcha, yozilishicha, otamlarning eslatishlaricha bu yer juda bir sarxil mevalarga, mevali daraxtlar bilan bog' qilingan ekan. Alohida olmazor, olchazor, gilozor qilib mana shu qilib qilingan ekan. Bu tomonlar mana orqa tomonlar hammasi boshdan oxiri uzumzor bo'lgan ekan. Juda katta uzumzor. Men eslayman, yoshligimda shu ishkomlarni ko'rganman men. Uzumlar ham juda ham bir sarxil uzumlar bo'lgan ekan. Ana shu bog'larni, mevalarni sotib, u kishi tirichilik qilganlar. Yana bir katta mana bu oldida poliz qilgan ekanlar. Bu yerga kartoshka, qovun, tarvuz ekar ekanlar u kishi. Hatto bu bog'ni nomi chiqqanidan odamlar ko'rishga ham kelar ekan. O'rtoqlari shu paytiga bilgan, hurmat qilgan odamlar kelib, shu shiponda o'tirib, suhbatlashib ketishar ekan. Bu ko'p bo'lgan ekan bunaqa voqealar. Jurnalistlikni bitirganman o'zi. Shundan pensiya chiqdik. Radio televiziyada ishladim. Institutda ishladim. Bir narsasi endi bu ham juda katta voqeada, katta tarixiy voqeada. Muzeyni muzey qilishni o'zi bir katta voqea. Tarixiy jarayon bu. Muzeyni o'sha paytda mana bu yerda hamma o'tirishadi, qarindoshlar, bu tomonlarda boshqa odamlar ham o'tirishadi. Endi majbur bo'lib o'sha paytda sotib yuborishgan, hovlilar bo'linib ketgan, lekin muzey masalasi bor edi. Muzeyni qilish juda qiyin edi. Sovet davrida ham ruxsat berilmas edi. Lekin qanday qilib bo'lsa ham shu muzeyni qilish kerak edi. Ayniqsa ta'sir qiladigani odam ko'p kelardi shu sovet davrida ziyoratga. Lekin bu muzey holida emas edi. Bu hovli muzey holida emas edi, lekin kelib hayron bo'lishardi. Nega muzey qilinmagan so'rashardi. Ayniqsa 91-yildan keyin odam ko'p keladigan bo'ldi. Mustaqillikdan keyin chet eldan ham odamlar kelishni boshladi. Muzeyda Qodirini o'ziga xos o'zi ishlatgan butun asbob-anjomlar bor. Kiyimlari ham bor, chinni idishlari ham bor. Mustabid tuzumi qurbonlaridan bo'lgan bu yetuk adabiyot darg'asi o'zbek xalqi qalbida o'chmas iz qoldirdi. Kelajak avlodlarga insoniylik qanday bo'lishini o'zining go'zal asarlarida yozib qoldirganligi bugungi yoshlarning vatanparvarlik, xalqparvarlik tuyg'ularini tarannum qilishiga da'vat etadi. Men Diyorbakirni o'qib, qayta-qayta o'qib, har bitta maqolasini o'qiganda kichkina feliton, kichik feliton degan janrda yozgan. Juda o'tkir, achchiq tilda yozgan. Shularni qayta-qayta o'qib, Qodiriyni adib sifatidagi bir ziyoli inson sifatidagi kuyinchakligini topishga harakat qilganman. Nima qilsa bu xalq ro'shnolikka chiqadi? Nima qilsa hayot o'zgaradi? Shunga javob izlagan. Savod bo'lish, savodxonlikka undagan, kitobxonlikka undagan, dunyoni anglashga undagan. Har bitta maqolasi haqida, har bitta feliton haqida soatlab so'z yuritish mumkin. Har bir avlod Abdulla Qodiriy ijodini o'zicha o'qiydi.
o'qadi, tasavvur qiladi, ardoqlaydi. Adib romanlari har qanday o'quvchiga hayotiyligi, go'zalligi, milliyligi, adabiy ko'lami kengligi, tasvir jozibasi, ta'sir quvvati bilan zavq bag'ishlaydi. Abdulla Qodiriy qoldirgan ma'naviy mulk o'tmishga aylanmaydi. Zamonlar bilan birga yuradi va